Assalomu alaykum, do'stlar. Shu yerda joy tayyor, yashashga tayyor joy sotiladi, do'stlar. Video davomida ko'rib boraveramiz. Ina, do'stlar, shu yerda 600 metr kvadrat yerga joylashgan tayyor, yashashga tayyor joy sotiladi, do'stlar. Ajoyib sharoitda gaz o'tib turibdi, свет imunda ustidan o'tib turibdi, imunda yopib o'tgan suv o'tib turibdi. Suvdan muammo yo'q, gazdan muammo yo'q. Wi-Fi o'tib turibdi imunda ina musiqa maktabini yana bu ina. Shu yerdan ne qurilgan, kottejlik qurilgan, yashab o'tiribdilar bu yerda ina полный yashab o'tirilgan yer. Hamma sharoitlari bor, yashashga tayyor joy sotiladi, do'stlar. Bemalol kelib, yurib, aylanib, kelishib olaverasizlar. Narxina keladigan bo'lsak, mana, do'stlar, narxi 30 ming dollar, do'stlar. Bemalol kelib, kelishib olaverasizlar, do'stlar. Ekranda nomerlarni qo'yamiz, bemalol bog'lanib, kelib olaverasizlar, do'stlar. Siz e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat, do'stlar.